Assalomu alaykum, aka, uka, opa, singillar. Kimga Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi ishonchli nomerlarga aloqaga chiqishinglar mumkin. Mana hozir Sankt-Peterburgdan Moskvaga qarab yo'nalish qilyapmiz. Xudo xohlasa, bugun kechga Sankt-Peterburgdan Moskvaga qarab yo'lga chiqamiz. Reyslarimiz har kuni bor. Adresdan adresga kelishilgan narxlarda chiroyli qilib tashlab qo'yamiz. И keyin без dokumentlar bo'lsa, платный yo'ldan yuramiz. Платный yo'ldan, Xudo xohlasa, muammosiz qo'ldan kelgancha olib borib qo'yamiz adreslaringlarga. Pullari kelishilgan holatda. Xohlasanglar metrodan metrogacha, xohlasanglar adresdan adresgacha. Yana nima? Shu mashinalarimiz komfort mashinalar, mana o'zimda Skoda Octavia, K5, har xil mashinalar bor. Sheriklarimiz bor, akalarimizda. Komfort mashinalar hammasi. Skoda Octavia, K5, Kia Optima, xohlasanglar Solaris, hamma mashinadan bor. Hamma mashinalarimiz komfort. Adresdan adresga chiroyli qilib olib borib qo'yadi. Mashinada hamma shart-sharoitlar bor. Зарядный устройство, xohlasanglar razvedkasigacha bor, 220larigacha. Xudo xohlasa, chiroyli qilib norozi qilmasdan olib borib qo'yishga harakat qilamiz hammanglarni. Mana hozir Sankt-Peterburgga kelib, odamlarni tarqatib qaytyapmiz mana. Chiroyli atmosferadan o'tyapmiz, мост lardan. Xudo xohlasa, sekin hozir обед qilib, damni olib, kechki paytga Moskvaga qarab yo'lga chiqamiz. Kimga shunaqa taksi xizmatlari kerak bo'lsa, Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva taksi xizmatlari bo'lsa, bemalol ekrandagi ishonchli nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmanglar. Xudo xohlasa, komplekt odamlar bo'lsa, yana arzonroq qilib beramiz. Примерно 4 ta bo'lsanglar, чем bir kishi ketgandan to'rt kishi ketsanglar arzonroq tushadi. 500 so'm, 500 so'mdan qilib скидка qilib beramiz to'rtta odamga, komplekt bo'lganga. Adresdan adresga chiroyli qilib, yuklaringlar bo'lsa, sumka, bagaj hamma yo'g'inglar bilan olib borib qo'yamiz. Yana bir bor hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ekrandagi ishonchli nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Tanlovda adashmanglar, aldanib qolmanglar посредник larga. Biz прямой shoferimiz, водитель imiz. Mana hozir men Sankt Peterburgdaman, klientlarni tushirib qaytyapman. Ko'rib turganlaringdek, mana shahar ichida ketyapmiz. Shahar emas endi, katta bo'yda ketyapmiz Sankt Peterburg shahrida. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.